Mana shuni yozib qo'ying, Ergash aka. Mana, katta qilib yozib qo'yganman. Shahboz Qarziyev boykot. Boykotda ishini qilmang, Ergash aka. Shunchalikka bordingizmi? Hisoblangchi, qancha qarz bo'libman? 49 million 950 ming. Shuncha qarz bo'lib ketdi, oddiy семечка bilan Marsdan. Qarang, bekorga aytmagan ekan, qarz qarzni chaqiradi deb. Yaxshi ish emas qarz olish. Buni ham yozib qo'ying, 50 million bo'ladi. Nima? Ha, endi sizga oson bo'lsin deyapti, Ergash aka. Va aytingchi, qancha qarzim bor edi? 49 million. Ko'rdingizmi, eslolmaysiz. 50 million dengchi? 50 million. Bitta esda qoladi. Ko'rdingizmi, yozib qo'ying. Onangning bir mana shu yomg'irda shitni oldi, bekor turib bizda to'k uradi. Qishloqda o'zi to'k yo'q-ku. Ha, qishloq informatsion dasturlari. Keldingmi? Ha. E, boshqa bir narsa yo'qmi? Mana yomg'ir kallamga tar tar shapatlaganda tushyapti. Yomg'ir tugamay ekanmi? Bizda yomg'ir tugaydi, qor ham tugaydi, lekin darvetlar tugamaydi. Realda o'yinni ko'ryapsizlarmi? Oxirgi payt umuman eplalmayapti. Ha, shu Realda borku, Luiza Rasulovaga o'xshataman. Nimaga? Qilgan ishlari hammasi orqaga ketyapti. Barsachi? Barsan Shahlo Ahmedovaga o'xshataman. Nimaga? Chiroyli o'ynaydi, to'pini ham ushlatmaydi. Va yangiliklarni eshitdinglarmi? Ha. Endi Toshkentga kirayotganlar postga mashinani qo'yib, keyin o'zlari kirar ekan. Zo'r bo'pti-yu. Nimasi zo'r bo'pti? Endi o'zim без пробка mazza qilib mashina haydayman. Mashining yo'q-ku. E, unda zo'r bo'lmabdi. E, ani 95 Jo'rabek deyishdingmi? Ha. Kreditga lab olibdi. Kreditga olgan bo'lsa o'ldi Jo'rabek. Jo'rabek emas, bank o'ldi, to'lamaydi u. Bo'ldi, erkak kishimizni g'iybat qilmaylik. Bir Jo'rabek, bir Jamshid, bir G'ulom deysanlar. G'ulomni aytmadik-ku. G'ulomni aytmadikmi? Yo'q. G'ulom ham qora chentir olgan kreditga. O'ladi. Sinfdoshimiz Nargiz bor-ku. Yana yerdan qaytib ketdimi? Yo'q-da, eridan qaytmabdi. Qaytib kelgan pullarini yig'ibdi-da, Samarqandda uy olibdi. Yo'q, e. Zo'r joydan olibdi. U yerdan uy olsang, uy olganlar ichidan tanlab olayotganda 3 ta trekker, bitta bir xonali uy sovg'aga berar ekan. Endi oshirib yubording. E. Ishonmaysanmi? Yur bu yoqqa, sen kutib tur, bir kun ertaga kelamiz. Mana o'sha joy. Samarqandning центр ida yangi bulvar qurilyapti. Zo'r. Музыкальный fontani Dubaydagi музыкальный fontandan ham katta ekan. Uhu! O'sha fontanni to'g'risida yangi bulvar turar joy majmuasi. Fontan to'g'risida bo'lsa rosa qimmat bo'lsa kerak. Yo'q-da. Oylik to'lovi 3 milliondan boshlanadi ekan. Rosa qiziqib ketyapman, pulim bo'lmasa ham. Qiziqayotgan bo'lsang, 21-dekabr kun soat 20:00 da Telegramda onlayn taqdimot bo'ladi. O'sha yerda batafsil ma'lumot olamiz. Telegram kanaliga ulanib olamiz. Voa! Samarqand sayqali ro'yi zamin Opa! Seni qishlog'ingda na gaz has, na свет has. Opa! Masim ichga. Ko'rdingmi? U yoqda yomg'ir ham yo'q ekan, zo'r joy ekan. Ha, biz ham harakat qilib shunaqa uylardan olishimiz kerak. Qachongacha darmet buyuramiz? Siqilma, jo'ra. Erkakda 15 kuni qorong'u, 15 kuni yorong'u. 335 kuni sorong'u demadi.